Qabrga kirganda Alloh subhanahu va taolo ikkita farishtani jo'natadi. Munkar va Nakir. Ular o'sha vafot etgan odamni o'tqizib qo'yishib savol javob qilishadi. Biz ko'rib turgan qabrni ichida bo'lmaydi. Lekin barzax olamida xuddi shunaqa qabr holatida savol javob bo'ladi. Shaklini bilmaymiz, lekin Rasulullohdan kelgan hadis shu. O'tqizib qo'yib, jon unga qaytib kiradi, savol javob qiladi farishtalar. O'shanda "Man robbuk" deydi. Robbing kim? Siz "Robbim Alloh" desangiz, birinchi imtihondan o'tdingiz. "Va ma dinuk" deydi. Dining nima deb so'raydi. "Dinim islom" desangiz, ikkinchi savoldan o'tasiz. Uchinchisida "Bu kishini taniysanmi?" deydi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning suratlarini ko'rsatadi. O'sha ko'rgan paytingizda siz dunyoda sunnatlarga amal qilib, Rasulullohni yaxshi ko'rib, u kishini tavsiyalariga labbay deb yashagan bo'lsangiz, taniysiz. Taniysiz va o'sha zahoti, ha, bu kishi Muhammad alayhissalotu vassalom bizga risolat olib kelganlar, oxirigacha yetkazganlar, biz bu kishiga iymon keltirganmiz deysiz. Shu bilan qutuldingiz. Najot. Qabringiz jannat bog'chalaridan bir bog'chaga aylantiriladi. Qiyomat bo'lguncha zerikmasdan yotasiz.